21 iyul kuni AQShning hozirgi prezidenti va prezidentlikka nomzod Jo Bayden kelgusi saylovlarda ishtirok etmasligini ma'lum qildi. Donald Trump uchun endi haqiqiy raqib bo'la oladigan nomzodni tayinlashlari kerak. Joseph Bidenning nega o'zi chiqib bayonot bermadi degan savol ularni juda ham ko'p qiynayapti. Respublikachilarga qandaydir bir zarba bo'ldi, chunki ular Jo Bidenni kutishayotgan edi. O'z bayonotida Biden vitse-prezident Kamala Harrisni partiyadan prezidentlikka nomzod bo'lishini ma'qulladi. Ha, o'z umuman Rossiya harakatlari ham bizni ajablanmaslikka o'rgatdi. O'zining birodari bo'lgan Ukrainaga agressiyasidan keyin umuman ishonch qolmadi. Mana shuni unutmaslik kerak. Bugun Kamala Harrisni Trampni yuta olmaydi deyotgan tahlilchilar bir narsani hisobga olishi kerakki, o'z vaqtida Kamala Harris Biden bilan birgalikda Trampni va uning komandasini yutgan. Obro'si oshishi uchun uni 4 oy davomida prezident bo'lish kerak. Oy, Rossiya migrantlarga yaxshi munosabatda bo'ling, bilib bo'ladimi ertaga migrantlardan biri Rossiyani boshqarishi mumkin. Assalomu alaykum. Bugun Yaqin Sharq mintaqasi dunyoning eng qaynoq hududlariga aylanib boryapti yana qayta. Biz buni o'sha 90-yinchi yillarning boshlarida bir kuzatgan edik. 2000-yinchi yillarning boshlarida Iroqda AQSh va uning koalitsiyasi yordamidagi hujumlar boshlanganda bir kuzatgan edik. Va 3-chi bosqichda mana o'tgan yil 7 oktyabrdagi voqealardan keyin G'azodagi bo'layotgan voqealarda bir kuzatdik. Lekin bu voqealar hammasi albatta o'sha mintaqaning qanchalik muhim ekanligi, iqtisodiy geosiyosiy muhim ekanligidan kelib chiqib qolgan holatda sodir bo'layotganligi hech kimga sir emas. Ya'ni bu yerdagi energiya resurslar bu mintaqaning dunyo geosiyosiy jarayoniga ta'sir etish uchun qanchalik ahamiyatli ekanligidan kelib chiqib, bu mintaqada o'sha bir qancha siyosiy kuchlarning, dunyo global geosiyosiy kuchlar va mintaqadagi geosiyosiy kuchlarning manfaatlari to'qnashuv oqibatida o'shga keldi. Bu haqda to'xtalib o'tmoqchi emasman, albatta. Men hozirgi kunda diqqatim tortgan bir masala shundaki, mana butun dunyo aholisi musulmonlar o'sha G'azodagi Isroil xunrezliklarini kuzatayotgan bo'lsa, o'sha bundan bir qancha oldin Hamas yetakchisining Eron poytaxti o'ldirilishi oqibatida Eronning Isroilga javobini hamma diqqat markazida bo'lib kuzatayotgan bo'lsa, mana boshqa bir jihat e'tiborim tortdiki, ya'ni oxirgi kunlarda Iroq, Suriya va Liviyada ancha ijtimoiy-siyosiy jarayonlar faollashib qolgan. Bu ayniqsa o'sha Suriyaning shimoliy qismida neftga boy bo'lgan va G'arb davlatlari, xususan AQShning harbiy o'sha bazalar joylashgan hududlarda bir qancha etnosiyosiy guruhlar, xususan kurdlar va mahalliy arab qabilalari o'rtasidagi kurashlar va bu jarayonga Suriyaning rasmiy hokimiyati, ya'ni Bashar Asad hokimiyatining aralashuvi va o'sha hududlarni yana nazoratini o'ziga qaytarish uchun bo'lgan harakatlar, shimoldagi bir qancha hududlar guruhlar esa avtonomlik va kerak bo'lsa mustaqillik uchun bo'layotgan harakatlar faollashganligi va bu aynan energiya resurslariga boy bo'lgan hududlarda sodir bo'layotganligi. Ikkinchi masala Iroqning ham aynan shu shimoliy qismlardagi Amerikaning harbiy bazalariga bo'lgan asossiz bir noma'lum hujumlar va hujumlarning oqibatida AQShning Iroqdagi faolligi va ta'siri oshib borish ehtimolligi kuchayotganligini ko'rishimiz mumkin va o'ylaymanki, bu ijtimoiy siyosiy jarayonlar va siyosiy guruhlarning bir-biri bilan qurolli to'qnashuvlari darajasi ortib borayotganligi ortida albatta mintaqaviy va global geosiyosiy kuchlar yotadi. Chunki ularni qurollantirish kerak, ularga ma'lumot, axborot berish kerak bo'ladi. Ularni moliyaviy qo'llab-quvvatlash, harbiy qurollantirish masalalari albatta o'z-o'zidan amalga oshirilmaydi. Shuning uchun ham mani birinchi xayolimga kelgan masala shu bo'ldiki, demak, mintaqada hamma Isroilda bo'layotgan, Falastinda aniqroq bo'layotgan bu falokatni kuzatib turgan bir paytda mintaqada katta bir falokatlar
shakllanishi arafasida turgandik. Endi men vahoma qilmoqchi emasman-u, lekin mana shunday bir holat bor. Shunga xulosa keluvchi omillar yetarlicha, chunki u yerda faollashuv kuzatilyapti va mening nazarimda bir necha o'nlab millionga aholisiga ega bo'lgan Iroq, Suriya va qisman Liviyadagi bunday faollashuv Falastin falokatini bizning ko'z oldimizda yashirib, undan-da katta bir falokatlar yana qaytalanishi deydi o'sha ehtimoli to'g'risini aytganda xavotirga solyapti. Chunki bu bizning mintaqalarga yaqin bo'lgan mintaqalarda bunday salbiy faollashuv albatta ta'sir qiladi. Bu iqtisodiyotga ta'sir qiladi avvalambor. Ijtimoiy siyosiy muhitga ta'sir qiladi. Asossiz radikallashuvlarga ta'sir qiladi. Va yana o'sha mintaqalardagi o'sha sivilizatsion muammolar uchta kelishiga, islomofobiyaning kuchayishiga va hokazo masalalarni ko'tarilishiga olib kelishi bilan o'zining salbiy oqibatlarini qoldiradi. Mana shunday jarayonlarni shundoq bir kuzatganda shunday xulosa keldi menda. Albatta bu vahima ko'tarish yoki bu qandaydir asossiz muammolarni ko'tarish emas, shunchaki o'sha yerda Suriyada, Iroqda va Liviyadagi bo'layotgan faollashuvlarni kuzatish orqali shunday xulosaga keldim. Isroilga hali uning tarixida misli ko'rilmagan hujum bo'ldi, ya'ni raketalar bilan hujum bo'ldi. Eron armiyasida 600 ming askar bor. Ya'ni Eronda doimiy safarbarlikda 600 ming askar kontingent ushlanadi. Foiz hisobida hisoblasak, ya'ni hudud, aholi va boshqa omillarga ko'ra, tabiiyki, mudofaaga Isroil ko'proq pul sarflaydi. Isroil mudofaasining asosini temir gumbazli havo mudofaa tizimi tashkil etadi. Agar katta urush kelib chiqadigan bo'lsa, Isroil ming texnologik jihatdan rivojlangani bilan geografik jihatdan u hamma tomondan o'rab olinishi mumkin. Isroil albatta Isroil ayblanyapti. Endi ayblanishga juda ko'p nimalar bor, chunki Falastinga qilayotgan boyagi genotsidi, Falastinga qilayotgan zulmi tabiiyki uning hukumatini ayblashga sabab yaratadi albatta. Ya'ni bu nima uchun birdan Eron va Isroilni taqqoslab qoldilaring degan savolga javob bo'ladi.